Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun dunyoda va O'zbekistonda sodir bo'lgan bizning nazarimizda eng muhim ijtimoiy siyosiy voqealar tahliliga bag'ishlangan dasturimizni boshlaymiz. Eng birinchi bugungi xabarni aytishdan oldin bugungi mavzular bilan tanishtirib o'tamiz. Tojikiston rahbarining korteji Tokioda halokatga uchradi. AQShda O'zbekistonning yangi yuzi taqdimoti bo'lib o'tdi.
O'zbekistonda esa prezident matbuot kotibining o'z vazifasidan ozod qilingani turli bahs va munozaralarga sabab bo'lmoqda. Dasturimizning eng asosiy qismini biz ana shu iste'foga bag'ishlaymiz. Hozircha esa dunyoda sodir bo'lgan eng muhim voqealardan biri Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonov Tokioda uning korteji halokatga uchragani haqidagi xabarlar tarqalmoqda. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonov, bilasiz, 5-oktyabr kuni tug'ilgan. 1952-yilda. U hamisha o'z tug'ilgan kunini Tojikistondagi davlat rezidensiyasida Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan birga kutib olardi. Chunki Vladimir Putin 7-oktyabr kuni tug'ilgan. Tojikiston prezidenti 5-oktyabr kuni. Ular ko'pincha tug'ilgan kunlarini birgalikda Tojikistondagi eng so'lim va xushmanzara davlat dachalarida nishonlashardi. Biz buni o'tgan 18 yillik tarixda juda ko'p marotaba guvohi bo'ldik. Lekin bu gal Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonov Yaponiyaga davlat tashrifi bilanmi yoki shaxsiy ishlari bilanmi borgan paytda halokatga uchraydi. Demak, Tojikiston rahbarining korteji Mercedes'ga urilgan Tokio shahrida. Bugun 5-oktyabr kuni Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon korteji Tokio shahrida yo'l transport halokatiga uchradi. Bu haqda Yaponiya ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, yo'l transport halokati Tokioning markaziy tumanlaridan birida sodir bo'lgan. Imomali Rahmon kortejidagi Mercedes'ga mikroavtobus kelib urilgan. Avtomobillardan birida Tojikiston rahbari bo'lganmi yo'qmi noma'lum, ammo Imomali Rahmonga shikast yetmaganiga oydinlik kiritilgan. U sog' salomat, hech narsa qilmagan. Ayni vaqtda huquqni himoya qiluvchi muassasalar yo'l transport harakati bo'yicha hodisasi bo'yicha barcha tafsilotlarni aniqlashga kirishgan. Ma'lumot uchun Imomali Rahmon ertaga 6-oktyabr kuni yurtiga qaytadi. U 66 yoshini ham Tokioda kutib olgan. Tojikiston rahbarini tabriklamoqchi bo'lgan davlat yetakchilari ham to'g'ri Tokioga qo'ng'iroq qilish kerak bo'ladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Imomali Rahmonga allaqachon o'z tabrigini yo'llagan edi. Demak, qisqagina bu xabar shuki, Tojikiston prezidenti Yaponiyada safarda bo'lganida uning korteji avtohalokatga uchragan, unga hech narsa shikoyat yetmagan, u kortejda bo'lganmi yo'qmi bu noma'lum, har qalay u sog' salomat Tojikistonga qaytib keladi. Qaytib kelgan bo'lishi ham kerak. Bu birinchi xabar. Ikkinchi xabarimiz, demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida Vashingtondagi 4-oktyabr kuni kecha Vashingtondagi Milliy press klubda Markaziy Osiyo va Kavkaz instituti tomonidan chop etilgan O'zbekistonning yangi yuzi nomli kitob taqdimoti bo'lib o'tdi. Bu haqda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Markaziy Osiyo va Kavkaz instituti raisi va kitobning bosh muharriri Frederik Stab o'z chiqishida kitobda ilgari surilgan asosiy tezislar haqida batafsil so'zlab berdi va mamlakatda amalga oshirilayotgan davlat hokimiyati tizimining deyarli barcha yo'nalishlarini qamrab olgan mislsiz o'zgarishlar O'zbekistondagi uni hayratga solganini aytgan. Milliy press klubdagi taqdimotda amerikalik rasmiy, ekspert tahliliy doiralar, diplomatik korpus va ommaviy axborot vositalari vakillariga O'zbekistonning yangi yuzi kitobi 10-oktyabrdan Amazon elektr savdo platformasida sotuvga qo'yilishi ham e'lon qilingan. Ma'lumot uchun, Markaziy Osiyo uchun hamkorlik kitobi 78 yoshli aqshlik olimning eng mashhur kitobi sananadi. Bu haqda xabar bergan Qalampir o'z nashriga ko'ra, demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida ham O'zbekistonga va uning prezidenti Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlarga qiziqish qanchalik kattaligi mana shu xabardan ham
ko'rinib turibdi. Demak, endi O'zbekistonga qaytamiz. O'zbekistonda voqea va hodisalar shiddat bilan rivojlanmoqda. Juda ko'p gap-so'zlar bor, lekin biz ularning ichidan O'zbekiston prezidenti Komiljon Allamjonovning o'z vazifasidan ozod qilingani haqidagi xabarni kecha biz o'qib e'lon qildik va uni o'zimizcha sharhladik. Biz O'zbekiston prezidentining matbuot kotiblari tarixiga murojaat qildik. Ismat Xushovning prezident Erkatoyining sarguzashtlari nomli siyosiy memuar, siyosiy xotiralar kitobida O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning 27 yillik davrida unga matbuot kotibi bo'lgan 20 ga yaqin matbuot kotiblari haqida, ularning juda tez kelib ketgani haqida, umuman bu lavozim rus tilida aytganda rastrelniy должность, ya'ni ko'p uzoqqa bormaysan degani, bu otilib ketasan, qurbon bo'lib ketasan tez-tez. Ayniqsa Islom Karimovning bejilov hatta harakati, quyushqonga sig'mas hatta harakatiga hamma ham chidolmaydi va ayni paytda O'zbekistonning o'tgan 27 yillik davrida Islom Karimovning salkam 20 ga yaqin yangi press matbuot kotiblari yangilangan, ularning ichida faqatgina Murod Muhammaddo'st bir muddat matbuot kotibi bo'lib faoliyat yurita olgan, nimadir qila olgan, qolganlar keldi ketdi, ishsiz yo'qoldi. Ana shular haqida biz kecha gapirib, O'zbekiston prezidenti, yangi O'zbekistonning yangi prezidenti Shavkat Mirziyoyev davriga kelib, matbuot kotiblari anchayin mukammal xarakterga ega bo'lgan kishilar, haqiqiy davlat rahbarining matbuot kotibi bo'ladigan kishilar kela boshladi. Lekin ularning ham ikkita uchtasi allaqachon almashtirildi. Ana shular, ana shu voqealar asnosida Komiljon Allamjonov o'tgan O'zbekiston mustaqil bo'lganidan buyon, uning prezidenti tayinlanganidan buyon, uning matbuot kotiblari orasida Komiljon Allamjonov yangi O'zbekistonning yangi prezidentiga bir qadar mos, yangi davrga ruhan tayyor, har tomonlama yetuk va barkamol bir mulozim ekani haqida biz o'z fikrimizni aytdik, lekin ayni paytda uning Hindiston safaridan rasmiy O'zbekiston rahbarining Hindiston davlatiga qilgan rasmiy safaridan so'ng kutilmaganda o'z vazifasidan ozod qilinishi, bu endi har qalay ana shu Hindiston safari bilan bog'liq bo'lishi kerak degan taxminlarimizni aytdik. Eslatib o'tishim kerak, aziz do'stlar, hali Komiljon Allamjonovning rasman O'zbekiston prezidenti prezidenti matbuot kotibi vazifasidan ozod qilingani haqida rasman hech qayerda haligi chiqmadi, lekin xabar chiqmadi. Lekin o'sha O'zbekistondagi turli nashrlarning O'zbekiston oliy rahbariyatidagi manbalariga asoslanib, bu xabar allaqachon tarqatildi. Hattoki keyingi paytda shunaqa xabarlar tarqaldiki, Komiljon Allamjonov sog'lig'i yomonlashgani tufayli o'z arizasiga ko'ra degan haligi formulirovkalar, rus tilida aytganda, o'zbekcha aytganda shunaqangi bir izohlar paydo bo'ldi. Endi bu izohlar ortiqcha, hammasi hech qanaqangi kasal emas edi. Kasal odam davlat rahbari bilan Hindistonday rasmiy safarga yuborilmaydi. Kasal odam uyida yoki prezident oliy rahbariyatga haligi taalluqli bo'lgan davlat statsionarida yotib, Lunacharskiyda edi biz mulozim bo'lgan paytda, yotib davolanadi. Kasal odam o'z arizasiga ko'ra ishdan ketmoqchi bo'lgan odam prezident bilan Hindistonga rasmiy safarga yuborilmaydi. Demak, u ishdan ketgan bo'lsa rostdan ham Hindistondagi rasmiy safar chog'ida qaysidir masalada
davlat rahbarini ranjitgan bo'lish kerak. Shunday ranjitganki, uni demak safardan qaytgandan keyin ishdan olish haqida qaror qabul qilingan. Bundan boshqacha bo'lishi mumkin emas. Bu endi davlat rahbariga bog'liq. Bu masalalar g'arbda, mana bizni Kanada davlatimizda, Amerika Qo'shma Shtatlarida yoki Yevropa ittifoqining istagan davlatida bu masalalar o'sha kuniyoq matbuotda yoritiladi, nima uchun ishdan ketgani haqida aytiladi va o'sha matbuot kotibining o'zi ham xalqqa yuzlanib o'z iste'fosini sharhlab beradi. Lekin Vostok dela tonkoye degan bir gap bor. Sharq bu juda nozik masala. Oliy rahbariyatda kishilarning ishga kelib ketishi ham juda nozik va sirli masala. Shuning uchun ham O'zbekiston prezidentining matbuot kotibi Komil Allamjonovning o'z vazifasidan ozod qilinishi nima uchundir juda ko'p jurnalistlarni ajib hayratlarga oshno etdi. Bu tabiiy, chunki Komil Allamjonov keyingi paytda O'zbekistonning dunyoga yuz tutayotgan prezident Shavkat Mirziyoyevning yuzi, so'zi va ko'zi edi. Bu tabiiy, lekin meni bugun bu mavzuga yana bir bor murojaat etishimga sabab bo'lgan voqeaga kelamiz. Men jurnalistman. Jurnalist sifatida kechadan oldingi kunlari O'zbekiston prezidentining matbuot kotibi o'z vazifasidan ketgani haqida o'z xulosalarimiz, fikrlarimiz va yondashuvlarimizni bayon etdik. Bu har kimning o'z haqqi, huquqi. Ayni paytda turli xil bashoratlar aytilishi tabiiy. Bizni bugun bu mavzuga qaytishga undagan bir narsa BBC O'zbek xizmati Komil Allamjonovning o'z vazifasidan ozod qilinishini bevosita davlat xavfsizlik xizmati idorasining xatti-harakati bilan, tashabbusi bilan bog'laydi. Men jurnalist sifatida davlat xavfsizlik xizmati tizimining bugungi faoliyatidan yaxshi xabardor jurnalist sifatida BBC ning bu chiqishiga o'z munosabatimni bildirgim keldi. BBC bu endi BBC, u jahon xizmatining o'zbek bo'limi. BBC ni aytib o'tishim kerak, dunyoda eng nufuzli axborot tarqatuvchi, ommaviy axborot vositalarining eng nufuzli, eng obro' e'tiborli nashri bu BBC. BBC dunyoning juda ko'p tillarida xabar tarqatadi. U juda mashhur. Ayni paytda o'zbek xizmati ham juda mashhur. O'zbekistondagi 27 yillik davrni, qorong'u bir davrni oz-moz yoritish bo'yicha ozodlikka teng kela olmasa ham, to'g'risini aytishimiz kerak. Lekin ozodlikdan qolishmaydigan darajada goh ozodlik oldinda, goh BBC oldinda, lekin ayni paytda hozir ozodlikka yaqinlashib qoldi. O'tgan 27 yil davomida ular Xayriddin Sultonov O'zbekiston matbuotining, ma'naviyatining rahbari bo'lganda, ular juda yaxshi munosabat bildirib kelishdi. Buning endi o'ziga xos sabablari bor. Kim Xayriddinning do'sti, yaqin hamkori ekanligi haqida biz endi fol ochib o'tirmaymiz, bu gaplar ortiqcha. Umuman BBC O'zbekistondagi 27 yillik Karimov davrini ozodlikchalik tanqid qila olmaganligini ham tan olishimiz kerak. Ular endi dadil bo'lib qolishdi. Buning sabablari balkim o'ziga xos obyektiv va subyektiv sabablari bordir. Xullas, biz BBC ning bugungi maqolasiga kelamizda avval, keyin o'z fikrimizni bayon etamiz. O'zbekiston prezidenti matbuot kotibi Komil Allamjonovni lavozimdan ketishga nima majburladi deb juda odamlarni qiziqtiradigan sarlavha qo'yishga usta BBC. Komil Allamjonov prezident va matbuot o'rtasida yangicha aloqani
o'rnatgan edi. Biz bunga qo'shilamiz. BBC'ning O'zbekiston hukumatdagi ishonchli manbasining bildirishicha, prezident Shavkat Mirziyoyev matbuot xizmatining rahbari Komil Allamjonovning iste'fo berishiga prezident administratsiyasining yangi rahbariyati sabab bo'lgan. Manba o'z xavfsizligi tufayli ismi oshkor etilmasligini so'radi. Komil Allamjonov prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti matbuot kotibi lavozimidan 3 oktyabrda ketgani ma'lum bo'lgan. O'zbek matbuotiga ko'ra, Allamjonov davlat xizmati davomida sog'lig'i yomonlashgani tufayli o'z xohishi bilan egallab turgan lavozimlaridan ozod etilishini so'rab murojaat qilgan. Hukumatdagi manbaning BBC'ga aytishicha, prezident Mirziyoyev hali bu arizaga qo'l qo'yganicha yo'q. Manbaga ko'ra, prezident Mirziyoyev hafta boshida Hindistonga kelgan safari chog'ida olingan suratdan, rasmdan norozi bo'lgan. Komil Allamjonov xizmatni uyushtirgan suratda prezident Mirziyoyev o'z rafiqasi bilan Toj Mahal saroyi fonida suratga tushgan. Ammo suratning montaj qilingan varianti, ya'ni Islom Karimov va rafiqasi tushgan o'xshash suratga biriktirilgan versiyasi prezidentning oldiga olib kirilgan deb o'z bashoratini ma'lum qiladi BBC. Manbaning aytishicha, ba'zi doiralar shu paytgacha Komil Allamjonovning faoliyatidan norozi bo'lib kelayotgandi. Prezidentning safar ortidan ushbu surat ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Allamjonovning jamoasi kundalik ravishda mamlakatda yuz berayotgan, xususan ijtimoiy tarmoqlardagi muhim xabarlar majmuini tuzib prezidentga kiritib turgan. Prezidentning ba'zi muhim xabarlar, xususan katta qo'rg'onlik o'qituvchi Diana Yenikeyevaning halokatli o'limi, mustaqil xabar saytlari to'silishi va Facebook yopilishi ortidan tezkor chora ko'rishiga manbamizning aytishicha Allamjonovning hisobotlari sabab bo'lgan. Liberal qarashlarga ega bo'lgan sobiq tadbirkor Allamjonov O'zbekiston siyosatida yangicha rasmiy xabar tarqatish usulini tadbiq etgandi. U shuningdek mustaqil jurnalistlar va blogerlarni ham rasmiy tadbir va tashriflarga jalb qilgan. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan to'siqlarga uchrab kelgan rossiyalik jurnalist Fergana News agentligi rahbari Daniil Kislovning Toshkentdagi Afg'oniston sammitidagi ishtirokini ham Komil Allamjonov uyushtirgan edi. Ammo manbaga ko'ra, davlat xavfsizlik xizmatiga matbuot erkinligi yo'lida yuz berayotgan islohotlar va prezidentning barcha yangiliklardan xabardor bo'lib turishi yoqmagan. Mana shu gapni biz ruchkani olib, mana shu gapni doiraga olib qo'yamiz, qizil qalam bilan davom etamiz. Eslatib o'taman, ammo manbaga ko'ra, davlat xavfsizlik xizmatiga matbuot erkinligi yo'lida yuz berayotgan islohotlar va prezidentning barcha yangiliklardan xabardor bo'lib turishi yoqmagan. Biz bu jumla tahliliga batafsil qaytamiz. Prezident xizmati tugatiladi. O'zbekiston 24 telekanali bosh muharriri lavozimida ishlagan Farhod Mahmudov 20 sentyabrda O'zbekiston Respublikasi prezidenti maslahatchisining o'rinbosari, ya'ni Xayriddin Sultonov ishlagan lavozimga o'rinbosar etib tayinlangan edi. BBC'ning hukumatdagi yana bir manbasi bildirishicha, 4 oktyabrda O'zbekiston Senatida bo'lib o'tgan yig'ilishda Farhod Mahmudov amalda prezident xizmati faoliyati tugatilishi, bundan keyin barcha rasmiy xabarlar O'zA axborot agentligi orqali tarqatilishini bildirgan. Bu manba ham o'z ismi oshkor etilmasligini so'radi. Endi Karimov paytida bo'lganidek qattiq nazorat ostida tarqatiladi, dedi u. BBC'ga gapirgan 2 jurnalistning bashoratiga ko'ra, prezidentning matbuot kotibi vazifasini amalda endi Farhod Mahmudov bajarishi mumkin. Hukumatdagi manbasiga ko'ra, Allamjonovni ketkazishdi. O'zbekistonning bir qator internet nashrlari, xususan Kun.uz va Xabar.uz iyun oyida ishlamay qolgan edi. Buning ustidan mazkur saytlar texnik muammolar sababli emas, balki siyosiy to'siqlar tufayli ishlamayotgani bo'yicha xavotir tarqalgan edi. Bizni hozirgina ko'rishga boshlagan mushtariylar, muxlislar diqqatiga eslatib o'taman. Siz Kanadaning Toronto shahridan
jurnalist Ismat Xushevning nimasini, jurnalist Ismat Xushevning dasturini tomosha qilyapsiz, mualliflik ko'rsatuvini ko'ryapsiz. Demak, biz BBC o'zbek nashrida e'lon qilingan O'zbekiston prezidenti matbuot kotibining ishdan ketishi haqidagi juda katta shov-shuvga sabab bo'lgan bosh maqolasini o'qib beryapmiz. Demak, davom etamiz. O'zbekistonning bir qator internet nashrlari, xususan Kun.uz va Xabar.uz iyun oyida ishlamay qolgandi. Buning ortidan mazkur saytlar texnik muammolar sababli emas, balki siyosiy to'siqlar tufayli ishlamayotgani bo'yicha xavotir tarqalgan edi. BBC'ning hukumatdagi manbasiga ko'ra, ikkala sayt ham hukumatda o'z manbalariga ega edi va prezident Mirziyoyev qaysidir yopiq majlis va yo video selektorda so'zlashib bilanoq ular xabardor bo'lishardi. Prezident bundan mamnun bo'lsa-da, biroz nazorat bo'lishiga chaqirgan. Barakalla, qarang, qanday ishlayapti bizning matbuotimiz. Kecha majlisni tugatishim bilanoq mashinaga o'tirib, internetimni ochsam, allaqachon nutqimning stenogrammasini operativna chop qilishibdi. Barakalla, lekin nazorat qilib turinglar, ortiqcha gap chiqib ketmasin, deb aytgan prezident o'z atrofidagilarga deb bashorat qiladi BBC. Buning ortidan manbaga ko'ra Kun.uz va Xabar.uzda muammolar boshlangan. Turli bosimlar ortidan ikkala sayt rahbariyati ham Allamjonovga yordam so'rab murojaat qilishgan. Allamjonov jamoasi buning ortidan prezidentga hisobot yozib, yirik xabar agentliklari to'siqqa uchrayotgani va bu nafaqat so'z erkinligiga, balki prezident imijiga ham putur yetkazishini bildirgan. Shundan keyin saytlar qayta ochilgan, dedi hukumatdagi BBC'ning manbasi. Hozir prezidentning kelgusi hafta boshiga Parijga safari rejalanmoqda. U yerga ko'plab jurnalistlar, xususan nodavlat agentliklar muxbirlari ham ketishgandi. Katta qismini ortiga qaytarib, faqat O'zA muxbirlarini olib qolishdi. Abdusayid Kuchimov boshchiligidagi O'zbekiston axborot agentligini olib qolishgan faqat, deyapti O'z nima BBC O'zbek xizmati. Ko'plar hali safar boshlanmasdanoq Parijdan ortga qaytarildi, deydi u. Komil hamma ishni a'lo qilmagandir, lekin u atrofidagi bosimlarga qaramay O'zbekistondagi so'z erkinligining eng katta himoyachisi edi va bu yo'lda qilgan ishlari eski tizim vakillariga yoqmadi, deydi BBC manbasi. BBC o'z manbalaridan olingan bu ma'lumotlar borasida tekshiruvlarini davom ettirmoqda va barcha tomonlarning fikrlari hamda munosabatlari uchun ochiq ekanini eslatib o'tadi, deb tugatadi BBC o'z maqolasini. Demak, mana BBC'ning versiyasi bilan tanishdingiz. BBC demak ajoyib bir yaxshi maqola, tahliliy maqola, lekin ajoyib ikkita aligisi bor. Parijga ketganlar qaytib kelyapti ekan jurnalistlar. Bu mutlaqo noto'g'ri gap, chunki davlat rahbarini rasmiy safarini yoritish uchun O'zbekiston pul to'laydiligi o'sha borgan jurnalistlarni nashrlari, ular bilet olib yana qaytib kelishi bu mutlaqo noto'g'ri. Ular yo yuborilmasligi mumkin. Yuborildimi, ular o'z faoliyatini davom ettiradi. Bu qarorlar hali jurnalistlar uchib ketmay turib qabul qilinadi. Shuning uchun bu bilmadim ular qayerdan olgan, mayli, bu eng muhim emas. Biz yana maqoladagi eng asosiy gapga kelamiz. Meni bugun biroz g'azablantirgan bir masalaga kelamiz. Bu yerda davlat xavfsizlik xizmati haqida shunday fikr aytadi BBC. Manbaga ko'ra davlat xavfsizlik xizmatiga matbuot erkinligi yo'lida yuz berayotgan islohotlar va prezidentning barcha yangiliklardan xabardor bo'lib turish yoqmagan. Bu mutlaqo noto'g'ri gap ekanligini jurnalist Ismat Xushev yaqinda Toshkentga borib 40 kun turganida bevosita davlat xavfsizlik xizmati idorasini faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Men buni bugun birinchi marotaba ochiq aytishim kerak. Hali biz bu haqda o'z materiallarimizni e'lon qila boshlaymiz. O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev nimaiki qilayotgan bo'lsa, hammasida davlat xavfsizlik xizmati
xususan uning yangi rahbari Ixtiyor Abdullayev bugun prezidentga kamarbasta uning eng yaqin yordamchisi komandasining a'zosi. Bu mutlaqo noto'g'ri ma'lumot. O'zbekistonda O'zbekiston bugun jahonga yuz ochayotgan ekan, bu davlat xavfsizlik xizmatining xizmati, idorasining xizmati. Biz eski SNBning Rustam Inoyatov rahbarlik qilgan davlat xavfsizligi milliy xavfsizlik xizmatining vazifasini, faoliyatini, salbiy faoliyatini bugungi yangi nomdagi davlat xavfsizlik xizmatiga yopishtirmasligimiz kerak. BBC'dagi o'rtoqlarga men jurnalist sifatida, men Kanadada o'tirib shu gapni aytsam, siz aytishingiz mumkin, sen qayerdan bilasan deb. Axir men keyingi 2-3 marta Toshkentga borib keldim. Birinchi borganimda men viloyatlarda prezident qadam yetgan joylardagi 1.5 yildan keyingi o'zgarishlarni o'z ko'zim bilan, ijodiy guruhim bilan ko'rib qaytdim. Ikkinchi safar men bolachaqam nabiralarim bilan 40 kunga yaqin ijodiy komandirovka deysizmi, dam olish deysizmi, Toshkentda bo'ldim. Men O'zbekistonda prezident olib borayotgan islohotlarni men yaqindan oliy rahbariyatning ichidan turib kuzatish imkoniga ega bo'ldim. Men bu gaplarni bugun ochiqlashga majburman. Xususan davlat xavfsizlik xizmati idorasi olib borayotgan ishlarni ko'rib men hayratlandim. Bilasiz, men dunyo o'zbeklarida Rustam Inoyatov hali Rustam Inoyatov bo'lib o'sha milliy xavfsizlik xizmatining rahbari bo'lib O'zbekistonning yagona hukmdori bo'lib turgan bir paytda, Islom Karimov hali barhayot bo'lib turgan bir paytda bu idoraning jinoiy xatti-harakatlari haqida, raisning jinoiy guruh rahbari ekani haqida 100ga yaqin yozgan maqolalarim, marhamat, dunyo o'zbeklarini hozir shunday meni ko'rsatuvim tugagandan keyin, marhamat, dunyo o'zbeklari aytishim kerak, O'zbekistonda ocholmaymiz deganlar uchun Yandex orqali dunyo o'zbeklari bemalol ochiladi. O'zbekistonda umuman kompyuterda tushungan odamlar uchun bu hech qanaqangi problema yo'q. Bemalol o'qib o'sha SNBni jinoyatlarini. Biz SNBni eski davr idorasini yaxshi bilamiz, lekin bugun O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev boshchiligida bo'layotgan barcha inqilobiy o'zgarishlarni SNB, o'sha eski SNB, bugungi davlat xavfsizlik xizmati va uning raisi Ixtiyor Abdullayev qo'llab-quvvatlab turibdi. Shuning uchun prezident erkinlik qilyapti, matbuot erkin bo'lyapti, lekin DXX buni istamayapti deb yozishlaringiz bu juda noto'g'ri. BBC'dagi hamkasblarim, sizga nazarimda imkon berish kerak. O'zbekiston oliy rahbariyati xuddi menga bergandek davlat xavfsizlik xizmati bugun nima ishlar bilan shug'ullanayotganligini siz ham xuddi menday bir oy borib, ijodiy safarga borib, o'z ko'zingiz bilan ko'rib kelsangiz, keyin siz mendanki uzr so'rash shart emas, keyin siz ehtimol o'z o'quvchilaringizdan uzr so'rarsiz. Hamma narsani o'z nomi bilan aytganimiz ma'qul. Biz SNBni, uning oldingi rahbarini, bu idorani qonli jinoiy ishlar haqida men bu gaplarni bugun aytishga ma'naviy huquqim bor. Hech kim meni sen nima haqqing bor SNB haqida gapirishga deya olmaydi. Chunki mening yozgan son sanoqsiz maqolalarim va men bugun yana bir marta aytishim kerak. Meni ko'plar maqtanchoq deydi, boshqa deydi. Men o'z gap so'zimni har qanday vaziyatda ham ayta oladigan yigitman. Meni maqtanchoq deysizmi, boshqa deysizmi? Bu sizning o'zingizga, dono fikringizga havola. Men SNB haqida davlat xavfsizlik idorasining oldingi faoliyati haqida ehtimol o'zbek jurnalistlari orasida Usmon Haqnazarovdan keyin u ham o'z ismini qo'yib yozolmagan. Faqat Ismat Xushov o'z ismini qo'yib
Bu degani demak u o'limni bo'yniga olib, bir umr O'zbekistonga borolmasligini bo'yniga olib bu maqolalarni yozganman. Bu maqolalarni o'qib menga hushyor bo'ling Ismatjon deb kelgan yuzlab xatlar bor. Men ularni hammasini yig'ib qo'yibman, arxivimda bor va mana bugun ko'rib turgan o'sha yuzlab xatning mualliflari to'g'ri aytayapti Ismatjon deb meni hozir tinglab o'tirishibdi. Menda ma'naviy huquq bor. Bu idora oldin nima ish qilgan edi? O'zbek xalqining butun tanazzuli, butun jinoyati mana shu idoraning jinoyatlari tufayli o'zbek davlati mustaqil O'zbekiston rasvo bo'lgan edi. Lekin Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan keyin birinchi bo'lib aniqrog'i 16-yilning 22-dekabrida Senat va Oliy Majlisning qo'shma yig'ilishida bu idora haqida nihoyat o'zining qudratli haqiqatlarini, so'zlarini aytib, haqiqatlarni oshkor qildi. 31-yanvar kuni Islom Karimovning o'limidan keyingi 1 yildan keyin tug'ilgan kunida keyin hammasini planlashtirgan prezident nihoyat Rustam Inoyatov bu vazifadan ozod qilindi. Milliy xavfsizlik xizmati O'zbekistonda sodir etgan barcha jinoyatlar o'zbek xalqiga ochiq-oydin aytildi. Bu idoraga prezident o'zining eng ishongan odami, kristalli toza, har taraflama munosib Ixtiyor Baxtiyorovich Abdullayevni rahbar qilib tayinladi. Hattoki bu idorani nomini o'zgartirdi. Ajabki, Ismat Xushov 2 yil oldingi yozgan maqolasida qarangki, shunchalik men bu idorani faoliyatini tahlil qildim. Men doktorlik qilishim mumkin hozir. Bemalol o'sha yozgan maqolalarimni men doktorlikka o'tkazib yuborishim mumkin. Agar Fanlar Akademiyasi qabul qilsa, menga siyosatshunoslik doktorligini berish kerak. Qarang, men o'sha maqolalarimning birida 2 yil oldin Milliy xavfsizlik xizmati aslida noto'g'ri qo'yilgan. Uning nomini Davlat xavfsizlik xizmati qilib o'zgartirish kerak deganimdan keyin 1,5 yil, 2 yil o'tib, uning nomi Davlat xavfsizlik xizmati bo'lganda men quvonch bilan yozgan maqolalar yodingizdadir. Nazarimda Davlat xavfsizlik xizmati mening oldingi faoliyatimni mana shu narsalarni hammasini o'qib borgan shekilli yangi rahbariyat, yangi Davlat xavfsizlik xizmati va uning yangi rahbariyati meni O'zbekistonga taklif qilib, bugungi xavfsizlik idorasi faoliyati bilan yaqindan tanishishga ehtimol shuning uchun ular sharoit yaratib bergandir. Men shuni ko'rib kelgan jurnalist sifatida bugun BBC O'zbek xizmati mamlakatda olib borilayotgan islohotlarga Davlat xavfsizlik xizmati to'sqinlik qilyapti desa, nega jim turishim kerak? Biz jurnalistlar hamisha haqiqatni aytishimiz kerak. Biz jurnalistlar O'zbekistonda bo'layotgan inqilobiy o'zgarishlarni aytish barobarida davlat rahbarining yo'liga to'g'anoq bo'layotgan oliy rahbariyatdagi luttivoz va muttahamlar haqida ham ularning aniq tiniq ismi familiyalari bilan xuddi Ismat Xushovdek, xuddi dunyo o'zbeklaridek ayta olishimiz kerak. Kim aytayapti hozir yana? Mendan boshqa prezidentning davlat maslahatchisi haqida shuncha tanqidiy maqola yozgan BBCmi yo Ismat Xushovmi? Bosh vazirni, televideniyaning raisini, UzTV'ning xudosi, bosh vazirning xudosi deb kim bunaqa sarlava qo'yib o'z familiyasini qo'ya oladi? Kim O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasini rahbarini 2 marta prezidentlikka nomzod qilib ko'rsatilgan Xotamjon Ketmonovning davlat xavfsizlik xizmatini orqa qilib jinoiy xatti-harakatlar qilib yurganini qo'rqmay oliy rahbariyatga taalluqli bu odam deputat, senator bo'lmasa agar kim ismi familiyasini qo'yib yozdi? BBCmi yo Ismat Xushovmi? Biz Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan keyin uning oyoqlari ostida portlayotgan katta kichik minalar va bombalar haqida birinchi bo'lib biz Ismat Xushov dunyo o'zbeklari e'lon qildik
ozodlikdagi Sirojiddin Islom bilan qilgan ikkita suhbatimda men O'zbekiston prezidentiga suiqasd uyushtirilishi mumkin deb ikki marta chiqish qildim. Oradan 6 oy o'tgandan keyin Shavkat Mirziyoyev o'sha 22-dekabrdagi qo'shma Senat va Oliy Majlisning qo'shma yig'ilishida ana shu xiyonatlar, ana shu portlagan bombalar haqida oyog'ini ostida unga xiyonat qilgan generallar haqida ochiq-oydin gapirdi. Bularni BBC oldin bashorat qila oldimi yoki Ismat Xushov? Shuning uchun men bugun ma'naviy to'la haqqim bor. O'zbekistondagi bo'layotgan o'zgarishlar haqida BBC yaxshi maqola yozibdi, lekin bitta satri meni juda ham qaligimdan chiqarib yubordi. Jurnalistmiz. Meni bugun adolatsizlikda hech kim ayblolmaydi. Chunki bu idorani men oldin ham himoya qilib kelganimda bugun mani hech kim eshitmasligi mumkin edi. Men bu oldin bu idorani men asl jinoiy basharasini men ochib berdim. Bugun O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyevga oson bo'lmayapti, buni hamma ko'rib turibdi. Lekin Davlat xavfsizlik xizmati idorasi bugun Shavkat Mirziyoyevning yonida uning barcha inqilobiy o'zgarishlarga kamarbasta bo'lib turibdi. Buni aslida Davlat xavfsizlik xizmatining matbuot kotibiyati boshqarmasi qilish kerak. Lekin bu yopiq idora. Ular ehtimol mumkinmasdir har bir sohada chiqib o'zini oqlashi. Balkin to'g'ridir bu. Lekin biz uning faoliyatidan yaxshi xabardor jurnalist sifatida biz bugun bu gaplarni aytishimiz kerak. Meni tinglab BBC'ning o'zbek xizmatidagi mening hamkasblarim mendan ranjimasligi kerak. Meni hukumat parastlikda, prezident parastlikda, DXX parastlikda ayblamasliklari kerak ular. Bu juda kulguli bo'lardi. Ismat Xushovni prezident parastlikda ayblash, oliy rahbariyatning prezidentning farmoni bilan uning yonida mulozimlik qilib kelayotgan rahbarlarning ismi sharifi bilan kim yozayapti shu kecha kunduz? Quda andalar saltanati yoki davlat ichidagi davlat nomli maqolada bugun prezidentning yonida maslahatchi bo'lib turgan Rustam Inoyatov va uning qudosi Botir Parpiyevlarning quda andalari, qarindosh urug'lari egallab olgan Andijondagi mulklarning nomma-nom benzin zapravkalar, restoranlar, qo'shma korxonalar million-million dollarlik firmalarni nomma-nom kim yozib chiqdi yaqinda? Ismat Xushovning nashri Dunyo O'zbeklari va Ismat Xushovning Toshkentdagi Dunyo O'zbeklarining Toshkentdagi maxsus muxbiri Shokir Sadullayev yozib chiqdi. Qarang, O'zbekiston oliy rahbariyatini kuni kecha prezidentning davlat maslahatchisi etib tayinlangan Rustam Inoyatovning qudalari haqidagi tanqidiy maqolani biz yozib chiqdik. Ehtimol uni o'zim tanqid aligi tahlil qilib tahrir qildim tonggacha o'tirib. Shuning uchun yana bir marta takrorlayman, biz hamisha haq gapda aytishimiz kerak. Davlat xavfsizlik xizmati O'zbekistonda hech qachon Shavkat Mirziyoyevni yo'lidan qaytarib, islohotlarga to'sqinlik qilib, erkin bo'layotgan jamiyatni yopayapti deyishlariz meni mana shu gaplarni aytishga majbur qildi. Bu mutlaqo noto'g'ri, haqiqatdan yiroq narsa. Davlat xavfsizlik xizmati idorasi oldin bu idorada ishlaydiganlar kekkayib, osmon bo'lib yurardi. Ular emin erkin edi. Ehtimol bugun bu idorada ishlaydiganlar xotin bola chaqasini umuman ko'rmaydi desam ishonavering. Ular 24 soat davlat xizmatida odamlarning, davlatning va millatning xavfsizligini ta'minlayapti ular. Ularning faqat bitta aybi bor. Ular o'zlari qilayotgan shu kecha kunduzda juda katta ishlarni yorita olmayaptilar xolos. Ehtimol yopiq idora yoritishga ham unchalik haligisi yo'qdir.
Bu ham ehtimol to'g'ridir. Shuning uchun aziz do'stlarim, men Komil Allamjonov O'zbekiston matligi prezidentining matbuot kotibini ishdan ketishida davlat xavfsizlik xizmatini ayblash, davlat xavfsizlik xizmati istasa Komil Allamjonovni yubormasdi Hindistonga. Qanday qilib u prezident hal qiladi? O'z matbuot kotibini davlat xavfsizlik xizmati hal qilmaydi, prezident matbuot kotibini. Prezident hal qiladi. Shavkat Mirziyoyevni o'zi hal qiladi. Men davlat rahbari bo'lsam, mening matbuot kotibimni hech kim hal qila olmaydi, men hal qilaman. Mening komandam menga nomzodlarni ko'rsatishi mumkin, lekin alal oqibat eng so'nggi qaror mening qarorim bo'ladi. Men ishga qabul qilishda ham, uni ishdan bo'shatishda ham men qaror beraman. Davlat xavfsizlik idorasi boshqalar emas. Temboli Shavkat Mirziyoyevday jasoratli, jur'atli va hayratli rahbar hamisha o'z fikridan kelib chiqib qaror qabul qiladi. Endi yana bir gap. Komil Allamjonov bugun yo erta yana o'z vazifasini davom ettirib ketishi ham mumkin. Chunki biz O'zbekiston prezidentining bu iste'foni qabul qildimi, yo'qmi, hali bundan bexabarmiz. Oliy rahbariyatning ichidagi voqealarni bizda g'arbda butun omma xalq bilib turadi, lekin O'zbekiston bu endi O'zbekiston. Shuning uchun ham bu matbuot kotibining ishdan ketish sabablarini hali ehtimol hammamiz bilib qolarmiz. O'zi yozar ehtimol. Lekin nima bo'lganda ham buning ishdan ketishi bu muhokama bo'lish tabiiy, buni hech to'xtatmaslik kerak. Buni ishdan ketishi mening nazarimda Hindistondagi safar bilan bog'liq. Bu yerda hech qanaqangi davlat xavfsizlik xizmatining aligisi yo'q. Men shu uchun BBC O'zbek xizmatining mana shu gapini 4-chi marta o'qib beraman. BBC ning manbasiga ko'ra, davlat xavfsizlik xizmatiga matbuot erkinligi yo'lida yuz berayotgan islohotlar va prezidentning barcha yangiliklardan xabardor bo'lib turishi yoqmagan. Bu to'g'ri gap bo'lardi Inoyatovga taalluqli davrga, Karimov davriga. Ehtimol bu maqola o'sha Karimov davrida yozilgandir. Shu jumlani olib bu yoqqa qo'shib qo'ygan bo'lishlari ham mumkin. Bugungi davlat xavfsizlik xizmatining faoliyatiga bu mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Komil Allamjonovning o'zi ham ehtimol bu borada munosabatini bildirar. Xullas, biz bugun aziz do'stlar sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz mana shulardan iborat edi. Lekin nima bo'lganda ham o'zbek matbuotini ochilayotgani mamlakatda, jamiyatda, qolaversa O'zbekiston oliy rahbariyatida bo'layotgan iste'folar, kadrlarning tayinlanishi, yangi kadrlar tayinlanishi mana shunday muhokamaga, bahsu munozaraga sabab bo'lish kerak aslida. Faqat bashoratlar qilishimiz mumkin, ajoyibotlarni aytishimiz mumkin, lekin xalqni aldamaslik kerak. Vijdonni o'rtaga qo'yib, iymonni o'rtaga qo'yib so'z aytishimiz kerak va ijod qilishimiz kerak. Birovni ig'vo gapi bilan sizni manbangiz ig'vogardir. U manba ehtimol davlat xavfsizlik xizmatidan jabr ko'rgandir. Qo'shtirnoq ichidagi jabr. Chunki u bir muttahamni yaqini bo'lsa, u muttahamni hibsga olgandir davlat xavfsizlik idorasi yoki vazifasidan olgandir prezident. Ular sizga ig'vo qilsa idorani, siz bu ig'voga ishonib, bizni hukumatdagi manbamiz deysiz. Hech qachon hukumatdagi manba davlat xavfsizlik xizmati idorasi haqida sizga qarshi gap ayta olmaydi. Aytganda u hukumatda o'tirmasdi. Shuni hammasini hisobga olib, maqolani yozib tugatgandan keyin bir piyola choyni ichib, svejiy kalla bilan yana bir o'qib chiqish kerak uni. Do'stlarim, e'lon qilishdan oldim. Mana shu jumlani agar siz yozmaganingizda, bugun Ismat Qushov o'zining butun bir dasturini sizga bag'ishlab haliga qilmagan bo'lardi. Men umuman yaxshi ishlayotgan odamni yomon ishlayapsan desa, bu adolatsizlik bo'ladi. Men shunga qarshiman. Tamom. Bu yerda boshqa gap ortiqcha aziz do'stlar. Bugun demak siz Kanadaning Toronto shahridan mustaqil jurnalist Ismat Xushovning navbatdagi mualliflik dasturini tomosha qildingiz. Biz bu mualliflik dasturimizda
BBC o'zbek xizmatining, men uni kim yozganini taxminan bilib turibman, lekin umuman bu redaksiya nomidan e'lon qilingan maqola yaxshi maqola, tahliliy maqola, odamlarni o'ziga jalb qiladigan, shov-shuv uyg'otadigan jamiyatda maqola. Faqat u yerda mana shu O'zbekistondagi prezidentning yonida kamarbasta bo'lib turgan adolat posbonlaridan biri, davlat xavfsizlik xizmati haqida juda katta ayb qo'yilgan. Yomon noto'g'ri ma'lumot berilgan. Emishki, Ixtiyor Abdullayev rahbarlik qilayotgan davlat xavfsizlik xizmati idorasi Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlarga qarshi emish. Uning matbuot kotibini ham mana shu idora ishdan ketishiga sabab bo'lgan emish. Bu mutlaqo noto'g'ri sabab. Bugungi dasturimizni mana shu nuqtada yakunlaymiz. Kelgan savollarga, javoblarga biz keyingi gal haliga qilamiz. Yana bir gapni aytishim kerak. Biz kecha Ahmadjon Shukurov, O'zbekiston va Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, san'atkorni bir biz Toshkentda bo'lganda bir choyxonada suv bo'yida o'tirib bir piyola choy ichganda shu akamiz aytgan ashulalarini qo'yib beruvdik. U kishi juda xursand bo'lib dil so'zlarini bizga yozib yuborgan ekan. Biz buni ertaga ehtimol o'qib eshittirarmiz. Bugun mana bu BBC O'zbek xizmatining bir maqolasi bizni bugun mavzularda hammasini bir chetga surib qo'yib, o'z munosabatimizni bildirishga undadi. Demak, xayrlashamiz. Ertaga omon bo'lsak ko'risharmiz, aziz do'stlarim.